Xo'p, avtomobil tentlarimiz, ya'ni Voyaga ikkita dona keldi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Hozir buni taqib demonstratsiya qilib beramiz. Ko'rganinglarda полный oldi, orqa, yonlarini yopadi. Yomg'irdan, quyoshdan, qordan juda ham yaxshi himoya qiladi. Kechasi qorong'u joylarda отражатель fosforlari bor. Fara tushganda yonib ko'rinib turishi uchun. Kimga kerak bo'lsa, stokda ikkita dona bor, yana olib kelamiz. Bemalol murojaat qilishinglar va xarid qilishinglar mumkin.